Kamerachi qani? Alo. Aka, qayerda yuribsiz? To'y boshlandi, kelmaysizmi? Uxlayotgandim, kimdir olib qo'yib tursin telefonida. Jinnimisiz? O'zingiz keling. Ha, bo'pti, hozir boraman. Alo, ha Anvar, yaxshimisan, charchamayapsan? Ha, u kungina aytmay qol. Aka, to'y bo'lyapti, syomkasi qiling, telefonda gaplashmang. E, parasat yo'q, ko'rmayapsan, telefonda gaplashyapman. Sen kallangni ishlat, molga o'xshamasdan. Ha, kelin kuyov qarab turibdi-da, aka, olib bering. Yo, bo'ldi, bo'ldi aka, uzr, bo'ldi. Va, va. Tezroq aka. Bo'pti, keyin telefon qilib yuboraman. Demak, to'yimizni ochib berish uchun kamerachini taklif qilamiz. Marhamat. E, menga qara, qachon ular to'yni ochadigan bo'lib qoldi. To'yboshchi menman-ku. Aka, hozir kamerachilar eplovmayapti. Avval kamerachi, keyin siz. Aralashmang. Aka, mana. Ikki yosh baxtli bo'lsin. Ha, bitta yangilik bor, meni скидка ketyapti. Ikkita to'y menda olgizsanglar, uchinchi to'y g'irt tekinga, shogirdlar hech nima yemasdan to'ylar beradi. Baxtli bo'linglar. Mana. So'zlar isboti bilan davramizga taklif qilamiz. Davrani kengroq oling, kamerachi o'ynasin. E, menga qara, sen bankda ishlamaysanmi? Yo'q, nimaga? E, qo'limga pul tushishiga tortib olyapsan-da. Qizim, baxt tilayman. Kuyov bola, baxtli bo'linglar. İyi kelinimiz nima yig'layapsiz? Shunday yigitga erga tegsangiz ham yig'laverasizmi? Shunday kamerachi to'ylaringizni olib chiroyli montaj qilib bersa ham yig'laverasizmi? Qaysi duolar so'ragan ekansiz mendek kamerachi to'yim olsin deb. Oh, yaxshi ham chaynak bo'lib ketsan. Hech kim yo'qmi? Ha, hop bo'ldim, dadangga tashlab beraman. O'chirib yuborish $200. Solin nakas tomog'ingga, ur ur ur, issiqqina ketadi. E, menga qara, kuyov bola qani? Kuyov bola. Ana, syomka qilyapti. Voy, kamerachi qani unda? Kamerachi. Ana, charchab dam olib o'tiribdi-da. Ha uka, xotin uydan haydaverdimi, to'shagim bilan yuribsan. Yo'q aka, to'shakni ichida iPhone 17 bor. Yangi bozordan iComfortni oldim. 40% to'lovini qiluvdim, telefonni berishdi. Ular zo'rda aka, 2 oydan 8 oygacha muddatli to'lovga berishaveradi. Ha, soat narx shulari ham bormi? Apple'ga tegishli hamma yo'q bor. Eski telefonni olib borsam yangilashib beraman. Ha aka, shuncha avaylab yuribman-da, sinib ketmasin deb. E, bobosi 18 ta sondiqqa solib ber ko'chada. Bor uka. Aka, mana shu 10 mingtalik 20 ta 5 mingtalik qilib bering, qistiraman-da. Ha? E, betingiz bormi aka? E, hali bir so'm pul tushgani yo'q, cho'ntagingda 400 ming so'mlar faqat qistirgan, qistirgan. Biz ham yashaylik. E, o'zi tekinga kelgan bo'lsam. Mana 2 soatdan beri to'yimiz chiroyli o'tyapti. Ana endi Kelin kuyov turib oshna og'aynilari boshqatdan kirib bersin. Nimaga? Mo zapis tezmabman. Rahmat.